Oq rangli kiyimlaringiz, oyoq kiyimlaringizni dog'i, kiri sizni bezovta qilib, asabingizni deb yuribdimi? Vulonni arzon narxda yo'qotishga bugun yordam beraman. Albatta, magazinga borganda soatlab oq kiyimlarni dog'ini yo'qotadigan белизна, порошок, konditsionerni qidirasiz va katta summa xarajat qilasiz. Stop, endi buni iloji bor. Vivian Legend Xorazmni barcha magazinlaridan narxini 30 ming so'm evazina xarid qiling. Гель для стирки плюс konditsioner ikkitasi bittada универсальный гель фишка sina keladigan bo'lsak, активированный уголь bor. Ya'ni oq kiyimlarni ham, rangli kiyimlarni ham dog'ini 70 foizacha yo'qotib berishni garantiyalaydi. Xohlasangiz avtomat, xohlasangiz ручной bemalol ishlatsa bo'ladi. 30 ming so'm bilan Vivian Legend orqali barcha kirlardan, dog'lardan, muammolardan xalos bo'ling. Eng главный joyi esa endilikda konditsionera, порошок ka, белизна ga, dog' yo'qotadigan har xil narsalarga расход qilmaysiz. Bittagina Vivian Legendni xarid qilasiz va barcha muammolardan xalos bo'lasiz.